Do'stlar, UFC janglaridan pul ishlab olishni xohlasangiz, ushbu video kommentariyasida omad silkasini qoldiraman. Ro'yxatdan o'tayotganingizda Vodiy TV promokodini kiritsangiz, birinchi to'ldirilgan pulingizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm bonus qo'shib beriladi. Ya assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning boks muxlislari. Bugun sizu bizlarni ajoyib janglar kutmoqda. Demak, eshitamiz. Hamyurtimiz Hasanboy Do'smatovning navbatdagi raqibi aniq bo'ldi. Bugun boks bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionatining 7-chi kuni davom etmoqda. Kuni kecha 51 kilogram vazn toifasidagi hamyurtimiz Hasanboy Do'smatovning ilk saralash jangida meksikalik raqibi Alberto Ximenesni ustidan g'alaba qozongan edi. Jang juda ajoyib va qiziqarli o'tdi. Mazkur g'alaba orqali nimchorak final masalasini hal etgan hamyurtimizga endilikda bugun kim raqiblik qilishi ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra Hasanboy navbatdagi jangini juda ham jiddiy bokschi Marokashlik Said Murtajiga qarshi o'tkazadi. Hasanboy Do'smatovning ushbu jangi Toshkent vaqti bilan bugun 18:40 da boshlanishi kutilmoqda. Ma'lumot uchun, Murtaji 51 kilogram vaznda 6-chi raqamli bokschi sifatida ishtirok etmoqda. Akalar bugun ringga 4 ta hamyurtimiz chiqishadi. Bahodir Jalolov ham bugun navbatdagi jangini o'tkazadi. Barcha janglarni onlayn, ya'ni jonli efirda kanalimizda tomosha qiling. Hamyurtlarimizga muxlislik qilsangiz, sizlardan bitta moshni like kutib qolaman. Sizlar bilan har doimgidek Vodiy TV kanali bo'ldi. Yaqin soatlarda jonli efirda ko'rishguncha.